bismillahi vassalotu vassalom ala rasulillah va ba'd. Tuyani bovlini ichishlik hadisi sahih, bu sahihaynda Buxoriy va Muslimda Anas ibn Malik roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldilariga Madinaga Urayna va Ukal qabilasidan odamlar kelgan, o'zlarini islomlarini zohir qilgan odamlar. Keyin ularga Madina havosi yoqmay, qornilari katta bo'lib, ranglari sarg'ayib ketgan, kasal bo'lgan ular. Keyin bu istisqo kasali deyishadi ulamolar, jigarlarida katta illati borligi uchun shunaqa kasal bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni Madinani bir tashqi tarafida sadaqa tuyalari bo'lgan, ya'ni baytul molga tegishli bo'lgan tuyalar bo'lgan, o'sha tuyalarni borib turib sutlari bilan siydigini ichinglar deb buyurganlar. Bu tibbi nabaviyda katta bir rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarliklarini mo'jizasi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tabib bo'lmaganlar, rasululloh sollallohu alayhi vasallam biror bir joyga borib o'qib kelmaganlar, hamma yaxshi bilardi. Rasululloh hatto o'qish yozishni ham bilmasdilar, lekin mana shu haqiqiy shu kasallikni shifosi, davosi shunday ekanligi hozirgacha mana hamma shuni hech kim inkor qilolmaydi. Bu hadis sahih hadis, sahihaynda kelgan yuqorida aytganimiz kabi. Keyin ular borib turib o'sha nimalarni, bovullarini ichib, tuyani suti bilan bovulini ichib yaxshi bo'lgan, shifo topib yaxshi bo'lgandan keyin cho'ponlarni o'ldirib tuyalarni o'g'irlab qochib ketgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xabar kelgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqasidan odam yuborib ularni ushlatib olib kelganlar va ularni xiroba jazosini qilib musla qilganlar, ya'ni musla degani ko'zlariga temir qizdirib bosib ularni o'sha qo'l oyoqlarini kesib toshloq joyga tashlab qo'yganlar. Anas aytadiki, va kanu yastasquna fala yusquna, ular suv so'rashar edi, hech kim suv bermasdi, o'sha joyda turpoqni, qumni yalab yalab o'shanda o'ldilar degan. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan musla qilishlik qaytarilgan. O'shandan keyin musla qilishlik bunaqangi jazo bilan jazolashlik keyin qaytarilgan, ya'ni bir shariat bo'lib undan keyin bu narsa mansux bo'lingan. Demak, o'sha nimani, tuyani bovlini va siydigini ichishlik va sutini ichishlik hadisi sahih va bu narsa joiz narsa. Ba'zi bir fuqarolar, ba'zi bir kishilar bu faqatgina o'sha qabilaga xos deb aytishgan, bu noto'g'ri. Bu jumhur a'immalarning mazhabi, bu hozirgacha bu joiz hammaga, faqatgina Ukal va Urayna'ga emas bu. Va bundan keyin tuyani bovlini tohirmi, tohirmaslik masalasida ulamolarning xiloflari bor. Allohu alam, savol hozirgacha menimcha bergan javobimiz savolga yetarli bo'ldi inshaalloh.